Namangan shahar Davlatobod tumanida sog'lomlashtirish maskani niqobi ostida fohishaxona tashkil etilganligi aniqlandi. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor xizmatlari tomonidan mazkur muassasa faoliyati o'rganildi. Namangan shahar Davlatobod tumani hududida joylashgan spa salon, ya'ni sog'lomlashtirish maskanida fohishaxona tashkil etilganligi haqida Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasiga xabar kelib tushadi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv departamenti jinoyat qidiruv xizmati xodimlari tomonidan tashkil etilgan tezkor tadbirda ushbu ma'lumot o'z tasdig'ini topadi. Massajxona ish yurituvchisi intim xizmat uchun sharoit yaratib beradi va evaziga 650 ming so'm miqdorda pul olayotgan vaqtda qo'lga olindi. Surishtiruv ishlari davomida massajxona Yangiqo'rg'on tumanida yashovchi 1986-yilda tug'ilgan shaxsga tegishli ekanligi, undan foydalanish evaziga ish yurituvchidan kuniga 400 ming so'mdan ijara haqqi olishi aniqlandi.